Avstraliya mudofaa kuchlari rahbari qo'llagan iboralar Afg'onistonda da'vo qilinayotgan qonunbuzarliklar neqadar jiddiy ekanligiga shubha qoldirmadi. U maxsus kuchlar harakatlarini ta'riflash uchun sharmandali va dahshatga soluvchi kabi jumlalarni ishlatdi. Lekin gap faqatgina bu qatllar ro'y bergani haqida emas, balki bu ishlar jazosiz qoldirilishi aniq bo'lgan sharoitda ro'y bergani bilan ham ahamiyatli. These findings allege the most serious breaches. Bu xulosalar harbiy axloq va professional qadriyatlar jiddiy ravishda buzilganini ko'rsatmoqda. Odam o'ldirish, qonunga zid ravishda tinch aholi va mahbuslarni o'ldirish hech qachon qabul qilinmaydi. Tilga olingan odam o'ldirishlardan birontasi jang mobaynida ro'y berganligi aytilmagan. Ko'rsatib o'tilgan holatlardan birontasida bu amalga qo'l urgan inson xato qilgani, sarosimada bo'lgani yoki noaniq bir vaziyatda bo'lganligi keltirilmagan. General Campbell o'z chiqishida keltirgan dahshatli misollardan biri yosh askarlarni ilk odam o'ldirish amaliyoti yoki ularning tilida qon chiqarish marosimidan o'tkazish uchun qurolsiz aholini o'ldirishga undaganliklaridir. Bundan tashqari, qurbonlar go'yoki jangda o'ldirilgan dushmanlar bo'lganligini da'vo qilish uchun jasadlari yoniga ratsiya yoki qurol tashlab qo'yish holatlari ham bo'lganligi to'g'risida da'volar ham bor. General Campbellning aytishicha, bu kabi ildiz otgan odatlarni o'zgartirish jarayoni ketmoqda. U shuningdek afg'on xalqiga murojaat qildi. To the people of Afghanistan. Avstraliya askarlari tomonidan yo'l qo'yilgan xatolar uchun men Avstraliya mudofaa kuchlari nomidan Afg'oniston xalqiga o'zimning samimiy uzrimni keltiraman. Bu kabi amallar bizdan mamlakatga kelib yordam berishimizni so'ragan afg'on xalqi bilan o'rtamizdagi ishonchga juda katta hurmatsizlik bo'lgan. Bu amallar afg'on oilalari va jamoalari hayotini barbod qilib, cheksiz og'riq va azob-uqubat olib kelgan. Avstraliya qurolli kuchlari maxsus tekshiruviga turtki bergan. Bundan 4 yil avval maxfiy tarzda o'tkazilgan ijtimoiy tadqiqot muallifiga ko'ra, hozirda hukumat va mudofaa vazirligi bu muammolarni to'g'rilash yo'lida to'g'ri qadamlarni qo'ymoqda. Fikrimcha, ro'y bergan hodisalar tufayli qurolli kuchlar obro'siga katta zarar yetkazilgan. Ayni holda umid qilamanki, general Campbell boshchilik qilayotgan va mudofaa vazirligi tomonidan har bir darajada muammolarni yechish uchun zudlik bilan ko'rilayotgan choralar bizni to'g'ri yo'nalishda ilgari yetaklaydi. Hodisalarni ko'rib chiqish va dalillarni yig'ish uchun maxsus tekshiruvchi tayinlanadi va u o'z xulosalarini prokurorga taqdim etadi. Bu jarayon yillar davom etishi mumkin. Joriy hisobotning ommaga oshkor qilingan qismi tahrir qilingan. Unda alohida shaxslar yoki aniq hodisalar tilga olinmagan. Ammo hatto shu shaklda ham u og'riqli manzarani namoyon etadi. Nafaqat Avstraliya hukumati yoki qurolli kuchlari uchun, balki Avstraliya xalqi uchun ham.